bir oy oldin 10.500 edi narxi. Yakson qilib tashladim. Haqiqatan 2022-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 3 37 ming yurgan masofa. Nech bo'ladi? 10.500. Ha, arzon topdim desangiz 10.200 ga topasiz. Mana yakson bo'ldi. Like deb bosing, videoni oxirida aytaman narxini. Yo'q, aytaymi hozir? Aytaymi. Like bossangiz aytaman. Voy, yaramas. Buni qarang, propan gaz qo'yilgan 37 ming masofa. Kraska sapojokgacha tozaladilar. Mazza qilmaysizmi? Mana balon diska, optira diskalar qo'yilgan. Sapojogigacha top-toza dedilar, eng zo'r tomoni. Bag'i faqat ferri bo'lib yotibdi. Yo'q ekan lekin. Eshiklarida shumkasi bor. Bosib oling. Egalari kelgan payt paran soting. Hech bo'lmaganda iltimos dedilar, 9800 qo'yib bering dedilar. Yo'q dedim. Like bosdingizmi? Bosdingizdan aniq bosdingizmi? Narxini aytaman, qarang. 9.5 ming. Yana ozmoz savdosi bor. Karistada babu savdo bo'ladi, bilasizki. Salonni ichini oling. Xalq mazza qilsin. Buni qarang. Monitorlar qo'yilgan polik, propan, gaz. Fayda joningdan. Bosib o'rmasangiz hatto ish bilan chiqonlarni ham turishi zo'r turibdi. Probekka 100% javob berib turibdi. 100%. Yana ko'rib tekshirib olasiz. Kraskasini, probegini hamma joyini ko'rib tekshirasiz. Orqalarini ham qarang. Haqiqatan ham bu mashincha boshqacha. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Ho. Joningdan degan joyi mana shu. Mana hamma boku 9.5 ming ham Spark olyapti avtomat. Siz buni bosing, buni bagaji boku 22 yili. Yili 22. Mana propan gaz maxsus siz uchun, karistongiz uchun. 150 ming bo'llik живой auditoriya bo'ldik. Bugun 150 ming auditoriya, obunachi yig'dim 150 ming. Zara xola 200 ming ham bo'lamiz, 300 ming ham bo'lamiz, 400 ming ham bo'lamiz. Karista zo'r bo'la. $9.500 yana savdosi bor, nomer telefonlari pastda bo'la. Do'stim, telefon qilib bosing. Savdosi bor deb tank, bemalol savdolasangiz bo'la. Egasi savdosi bor deb qo'ymang dedilar. Lekin karista savdosi bor deb qo'yar. Sog' bo'ling do'st.